Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, men aviakassa vatan xodimasiman. O'zbekistonga ketish istagida bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun eng arzon narxlarda, shoshiling azizlar, eng arzon narxlar. Sankt-Peterburg qarshi yo'nalishi bo'yicha 1-chi, 8-chi, 15-chi, 22-chi hamda 29-chi martga bor bilet narxlarimiz 6000 rubldan. Bizning manzillarimiz metro Lomonosovskaya, Matyushenko 10 hamda metro Lesnaya, Kantemirovskaya 27. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz +7 981 811 22 22, +7 981 828 22 22. Sizlarni kutib qolamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, men aviakassa vatan xodimasiman. Ofislarimiz Sankt-Peterburg shahrida joylashgan, metro Lomonosovskaya, Matyushenko 10 hamda metro Lesnaya, Kantemirovskaya 27. Telefon raqamlarimizni profilimizga kirib olishingiz mumkin. Videoga bitta like hamda podpiska bosishni unutmang. Sizlarni ofislarimizda kutib qolamiz.